yuz oqartiruvchi maska tayyorlaymiz bu maskani kecha ham tayyorlab ko'rsatganman kartoshka guruch uni va tuxum oqidan bugun biroz boshqacharoq usulda tayyorlaymiz man bu maskani uch kun yaxshi natijaga erishish uchun uch kun yuzimga tayyorlab suraman va o'n kun yuzimni dam oltiraman kartoshkani qirg'ichdan o'tkazib olamiz qirg'ichdan o'tkazilgan kartoshkani setkadan o'tkazib suvni chiqarib olamiz. Kartoshka suvini tindirishga qo'yib qo'yamiz kecha tayyorlagan maskamdan qolgan tuxum oqini yarmisi tuxum oqini yarmisiga bir choy qoshiq to'la guruch uni qo'shamiz kartoshka suvimizni suvini ajratib olamiz kraxmalidan mana ko'rib turganingizdek suvni to'kkanimizda idishimizni tagida kartoshkani kraxmali qolgan kartoshka kraxmalini tuxum oqi guruch uniga qo'shib aralashtiramiz hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz maskamiz tayyor maskamizni yuzimizga 15 besh daqiqaga surib qo'yamiz o'n besh daqiqa yetarli bo'ladi har bir narsani o'z me'yorida bo'lgani yaxshi 15 besh daqiqadan ortiq yuzingizda qolib ketmasin